Xalqimizda intilganga tole yor degan hikmatli maqol bor. Qay bir soha, qay bir yumush bo'lmasin, muhimi kishida qunt va intilish bo'lsa, albatta uddasidan chiqadi. Xususan tadbirkorlik oilaning moddiy farovonligida asosiy omil sanaladi. Bugun mamlakatimizda taraqqiyotning o'ziga xos yo'nalishi, ya'ni ishbilarmonlik muhitini takomillashtirish va bu orqali el farovonligini ta'minlash ustuvor vazifa etib belgilangan. Ushbu islohotlar mazmun mohiyatini anglagan kishi borki, ro'zg'ori obodligi barobarida bozorlarimiz to'kinligini ham ta'minlab kelmoqda. Ana shunday tadbirkorlar, xususan tomorqasining har qarichidan unumli foydalanib, daromad topayotgan insonlar Navoiy viloyatining Karmana tumanida ko'plab topiladi. Birgina Yangariq mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qilib kelayotgan Furqat Imomovni ana shunday omilkor hamyurtlarimizdan biri desak, aslo mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Mujazgina tomorqaning 5 sotixida ishxona tashkil qilgan tadbirkor ayni kunlarda bodringdan yuqori hosil olib, bozorlarimiz to'kinligiga hissa qo'shib kelmoqda. E'tiborli jihati shundaki, ushbu ishxonada yetishtirilayotgan mahsulotlarni turli zararkunanda hasharotlar va kasalliklardan samarali himoya qilishda. O'simliklar karantini va himoyasi bo'yicha hududiy agronom inspektorlar bilan tomorqa yer egalarining o'zaro hamkorlikdagi faoliyati o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmoqda. Bu ishxonada qarab 6,5 ming tup milin navli bodring navi ekib parvarish qilingan. Hozir hosilga ayni kirgan vaqtda ishxonalarda issiqlikni bir me'yorda saqlab turish hozirgi vaqtning eng dolzarb vazifalardan, masalalardan bittasi hisoblanadi. Karantin inspeksiyasining faoliyatida kerakli bo'lgan maslahatlar, ya'ni tavsiyalar berilyapti. Innovatsion usuldan foydalanishning yangi bir turi mana lampalardan foydalanib, oddiygina mana satelda suv qo'yiladi. Suvda sovun bilan ishqor tayyorlanadi. Har bir paragonga ikkita ariq bo'ladigan bo'lsa, o'rtasiga svechani 1 metr balandlikda qo'yib yo'qiladi. Yo'qilgandan keyin ertalabki mana shu ko'pingning ustida qarib 1000 ta, 1.5 ming ta eng kamida, bo'lmasa 10 ming tagacha hasharotning turli xildagi si bo'ladigan bo'lsa, shu yerda namoyon bo'ladi. Ikkinchisi tutatqilar bor. Ulardan foydalanadi. Bundan tashqari feromonni lavushka deymiz, undan foydalaniladi. Mana issiq xonada ham uzunasi mana 12 metrlik, 10 metrlik lipkalar qo'yilganki, shu lipkalarda ham hasharotlarni yopishganini ko'rishimiz mumkin. Shu usullarni targ'ib etib, xonadon-xonadon yurib, shularni targ'ibot qilyapmiz, tashviqot qilyapmizki, natijasi mana sifatli mahsulot yetishtirilyapti. Davlatimiz rahbarining oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga qaratayotgan e'tiborlari natijasi o'laroq bugun Karmana tumanida har bir oila o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yib, farovon turmush kechirib kelmoqda. Bunda ayniqsa aholining tomorqa yerlardan samarali foydalanish va issiqxona xo'jaliklarini tashkil etishga bo'lgan qiziqishlari yuqori ekanligi alohida e'tirofga loyiq. Xususan Yangariq mahalla fuqarolar yig'indagi qay bir xonadonga kirmang, tomorqa yerlarning bo'sh turganini ko'rmaysiz. Har ikki xonadondan birida issiqxona tashkil etilgani mahalla ahlini tadbirkor likdan tashqari tomorqa madaniyati ham yuqori ekanligidan darak beradi. Gulmira Ravshanova ham oilasi bilan birga tomorqadagi 7 sotixli issiqxonada mehnat qilib, yaxshi daromad olib kelayotgan omilkor hamyurtlarimizdan. 40 kun, 50 kunga taqbiladi. Keyin terishni boshlaymiz. Agar havo yaxshi bo'lsa, quyoshli kunga 3 kun, 4 kunga bir terladi. Hosili. Boshiga kamroq bo'ladi, keyin ko'payib 200 kilo, 300 kilo shuna terladi. Kun turkinga oilamiz bilan mehnat qilamiz, hammamiz. Shu kuni bo'yi shuni ichiga uraymiz, o'sadi, dori darmonni beramiz. Shuni kitidan, ha, mana uylarni remont qilib, mashina oldi, xullas. Hozir biz turgan 7 sotixli issiqxonada nechta vodring ko'chati mavjud bu yerda? Bu yerga 1700 ta ko'chat qurganmiz. Ko'chatlar 3 oylik ko'chatlar bo'ldi. 1 oy bo'ldi. Terim boshlaganimizga 3 kunda bir 200 kilo 300 kilo terib o'zimiz mahalla bozorga chiqaramiz sotishga. Mana yerga, ha, qumga ekkanmiz, tomchilatib sug'orishdan foydalanamiz. Shu mahalla o't beramiz. Ta'mi yaxshi. Kim olib yeb ko'rsa, lekin boshqa parinlarnikidan farq qiladi deb aytadi. Nabahor tumanidagi xonadonlarda bo'lib, ixcham issiqxonalar tashkil etilib, ularda turli poliz va sabzavot mahsulotlari yetishtirish orqali aholining turmush farovonligi ortayotganiga ham guvoh bo'ldik. Masalan, Arabxona mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qilib kelayotgan Husniddin Eshov mujazgina tomorqaning 2,5 sotixida issiqxona tashkil etib, bulg'or qalampiri yetishtirishni yo'lga qo'ydi. Hududiy agronom inspektorlar tomonidan olib borilayotgan nazorat tadbirlari davomida xonadon egalariga issiqxona xo'jaliklarida uchraydigan zararli hasharot va kasalliklarga qarshi samarali kurashish bo'yicha kerakli tavsiyalar berib kelinayotgani ekologik toza va sifatli mahsulot yetishtirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda.
Tumanımızda 53 gektar yerga aholi xonadonlarida xuddi mana shunday issiqxonalar yaratilgan. U yerda pomidor, bodring, balg'ar qalampiri va boshqa sabzavotlar yetishtirilib, o'zimizni arzon narxda bozorlarga chiqarib, oilasiga daromad sifatida foydalanib kelinmoqda. Asosan bu issiqxonalarda hozir bizda virusli va bakteriyali zamburug'li kasallar uchrab turadi. Mana shular haqida kelib, ularni ko'rib, tavsiya maslahatlarimizni berib boramiz. Zararkunandalarga qarshi mana oqpashcha bor, zarar keltiradigan hasolatlar to'g'risida uni foydalanishga ruxsat etilgan asosiy dorilar bor. Ularni tavsiya qilamiz biz. Har qanday ximiyaviy o'g'itlar ruxsat berilmaydi. Biologik kurash bo'yicha ham o'zimizni tavsiyamizni berib boramiz va shu yaxshi effekt beryapti. Foydasini o'zlari bilib, shunga qarab o'zlari harakat qilmoqdilar. Hozir ko'rib turganimiz shu issiqxonada 2,5 sutiq yerda ekilgan 1,5 ming tup ko'chatni ko'rib chiqqan ko'chatlar sog'lom, begonovitlar yo'q, zararkunanda hasharotlar uchramaydi. Hammasiga yaxshi qarshi kurash choralari olib borilgan. 6 yildirki issiqxonachilik bilan shug'ullanib keladigan Komil Madaliyev esa tomorqaning 4 sotxonada issiqxona tashkil etib, dastlabki 4 yilda pomidor, bodring va kartoshka ekib yaxshi daromad ko'rdi. So'nggi 2 yilda issiqxonaga 80 tup limon ko'chatini ekib parvarishlab kelayotgan omilkor hamyurtimiz ayni kunlarda yerdan samarali foydalanish maqsadida ko'chatlar orasiga kartoshka ekkan. 4 sotikdan ziyodroq limon namiz bor. Xudo xolosa bu yerda 80 ga yaqin limonimiz bor. Mana shu limonlarimiz 3-chi yil mana bu yilga o'tsa 3-chi yil bo'ladi. Xudo xolosa kelgusi yildan o'zi nishon berib boshlaydi. Xudo xolosa endi niyatlarimiz katta, uni kengaytiramiz degan niyatlarimiz bor. Yana kengaytirib bir 10 sotik yetkazish niyatlarimiz ham bor. Bir joyga borib ishlagandan ko'ra uyingizda ishlasangiz ham uyga foydasi bor, ham oilaga, xo'jalikka foydasi bor. Yomon bo'lgan yo'q, 30-40 million atrofida 4 sotikdan daromad qilganmiz. Issiqxona bo'lgani uchun mana bu yilgi yilda endi mana limon sotib oldik. Endi xudo xolosa girdilarni devol qilib issiqxona kengaytirmoqchimiz. Bultura mana shu issiqxonada kartoshka ekkandik. 300 kiloga yaqin kartoshkani ekkandik. Mana shu yerda ichiga urug'ligini ekkandik. Shundan bir 5 tonna ziyodroq kartoshka oldik. 4 sotik maydondan 5 tonnaga yaqin kartoshka oldik-da. Kartoshkalarimiz juda yaxshi bo'ldi. Xudo xolosa mart oylariga 4-5 tonna kartoshka chiqarish niyatimiz bor. Muxtasar aytganda, bugun yurtimizda har bir oilaning mo'jazgina yer maydonidan samarali foydalanib, tabiiy, arzon oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishga intilishi ortib borayotgani tomorqa xo'jaligining qo'shimcha daromad manbayiga aylanishiga xizmat qilmoqda. Bu borada tadbirkorlik faoliyatiga ham keng imkoniyatlar yaratilayotgani natijasida aholi turmush darajasi yuksalib, tadbirkor oilalar safi kengaymoqda.